Lekin kelinglar, kelinglar, ha, noqonuniy qurilgan deyapti, lekin bu to'xtatilmayapti. Karim va Malika opa hojona chiqib, meni ro'paramga qurilish qilmaysizlar. Nima sababdan siz? Men o'zim qurilish qilaman bakka, allas do'kon qilaman dedilar. Xo'p bo'ladi. Vazirlar mahkamasining qaroriga zid ravishda qurilish bo'lyapti. Zid ravishda qaror chiqarilgan deyilyapti. Siz Shuhrat G'aniyev nomini sotib qo'yyapsiz. O'g'lim, men Shuhrat G'aniyevni televizorda ko'rganman, xolos hozir. Agar dedim, siz to'qmat qilayotgan bo'lsa, shu gapga to'qmat bo'lsa dedim. Hojiga borib kelgan, shuncha namoz o'qiganingiz, xabada bo'lib ketsinmi dedim. Bo'lmang, uyatsiz kishi ekansiz. Hayır, sizga erkinlik. Hayır. Bir paytlar 90-yilda shahar biziki degan veteranlar bor. Bakka men 4,5 milliard pul sarf qilib, o'sha yerdan 200 kvadratini sektor uchun qurib berdim. Ular kelgan bo'lsa, biz tayyormiz buzilishga. Faqat 4,5 milliard kompensatsiyasi to'langan holatda bu hojona odam chaqirgan. Qayerda razbor bo'lishi, kimlar to'planishi, nima haqida bo'lishini men bilaman. Ushbu bitim noma'lum shaxs tomonidan imzolanganligi, shahar hokimi Aziyoviddinov tomonidan imzolanmaganligi ma'lum bo'ldi. 100% to'g'ri. Otabek Umarovni men videoda ko'rganman, o'zini ham ko'rmaganman. Siz oltinkondan ruxsat olmayapsiz-da, taydan oltin bor edi, bizda bor edi xullas aytsa, siz borib oltinkondan ruxsat olib kelishingiz kerakmi-da oldi? Mani ota joyim desam ustimdan kulishdi mani. Onam ikib ketgan tokilar desam, seni endi ko'ryapman deyishdi. Marg'ilonning odamidan bo'lmaydi. Labiz berib chiqib ketgan eshigimga kelib. Men davlatga 400 million so'mga sektor qurib berdim. Bu joy juda ham chiroyli bog' edi. Mevazor, to'kayotgan tepadan, mumkin bas deyishyapti-da, bir necha bor menga aytgandilar. Chunki har qanaqa odam ham bunaqa sharoitda nurlanib yo bir narsa bo'lishi mumkin. Biz bu daraxtlar uchun pul olmaganman men. Qo'lam qo'ymaganman, balki rozichilik uchun. Bu odam prezidentga uni o'rtog'iman deb, xollagan qilib, nima qilgan qilsa qilyapti. Arxitektura ham kelib, bizning qo'limizdan hech nima kelmaydi, deyapti. Hokimga borsam, o'zim qanaqa qilib qurishga ruxsat berganman, buzishga ruxsat beraman, deyapti. Xollaganini qilib, haqorat qilyapti. Qo'lingdan hech nima kelmaydi, deyapti. 6 metrga 60 santimetr oralig'da 20 metr bo'lish kerak. Nimaga rak qilsa, oqqon qilsa o'zi hayotda zo'rg'a yashab turibmiz u. Bu qurib oladi oldimizga. Boringlar ustimdan sotga yozinglar dedi. Iyi, hokim shuna dedi. Nimalar desa, shu bolta olib quvlash. Quvlashgan ekan o'sha payt. Katta to'k o'tgan bu Surxondaryogacha ketgan to'k bu. Odam uchun, inson uchun xavfli deb eshigimni tagiga irg'itib ketishdi. Men iftor qilaman deb tursa, nafasimiz qisadigan bo'lib ketdi-da, shetdi dastidan. Devorni razbor qilyapsizlar, razbor qilyapsiz. Razbor qilyapsiz. Siz aytdim, tadbirkorni bir tomonlama eshitmasdan, siz hozir ayollarni eshitib ketyapsiz. Razbor qilganim yo'q. Siz bloger bo'lsangiz, bloger emasman, jurnalistman. Nima maqsadda keldingiz, aytingchi? Murojaatchilar chaqirdi. Nima syomka qilamiz? Nima maqsad, nima manfaati bor sizga? Yo'q, sizga farqi nima? Sizga nima manfaati bor? Siz men bilan gaplashib ko'rishingiz kerakmi? O'zbekiston Respublikasi fuqarosi murojaat qilish uchun chegaralanmagan xabar o'rganasiz. Yo'q, masalan, ikki tomonlama o'rganasiz. Xabaringiz bormi? Yo'q, hozir nima problema? Siz to'g'mat qilib ketdingiz. Xo'p, sizga ishlarga ariza qildingizmi? Ariza qildim. Xo'p bo'ladi aka. Ana ichki ishlar aka qonuniy ko'raversin. Bu sir qilib gaplashmang. Chaqir tadbirkorni mana Mana gaplashadi. Ular bir tasbat qila olmaydi. Erkak bo'yicha qarang. Men yashamayman. Mana oldimdagi yo'l kesildi-ya. Bijir-bijir qilmaydi. Gapir 230 beraman. Mana shu gaz kelsa qo'yib beraman. Agar bermasam o'g'il bola deb chaqirmayman degan. Siz erkak bo'ling aka. Men Murojonni singlisiman. Erkak bo'ling. Jon aka, ta'rifini gapirayotdingiz. U yuzdan ketib qolyapti. Siz qurilmagandan keyin kelyapsiz. Yo'q, siz aytani berdingizmi? Siz bir so'm pul olmaganman deysiz. 600 ming oyiga olib turgansiz-ku. Charxona qilganingizdan keyin o'ladi-da. Hamma yo'qni ishlatganingizdan keyin. Siz chaqirdingizmi? Gap chiqaringlar. Siz chaqirdingizmi? Yetkizdi, nima chaqiriladi? Qonunni buzishyapti. Ham yana tashlashyapti. Siz dokumentlar bor. Sizlarni stoplaydi. Gaplashing mahallalar bilan. Bitta xotinni uyga kirasiz, gaplashib ketyapsiz. Sizga bosim qilyapsiz. Qachon bosim qildi? Mana biz sizni chaqirganmiz, o'zingiz kelyapsiz. Siz mutahammil qilyapsiz. Mutahammil degan bo'lsam, men javob beraman. Javob berasiz mutahammil bo'lsa. Javob beraman. Hech kim bosim qilgani yo'q. Men javob berishim kerak. Bu xotinga sizdan eshitib, men tarimda beraman, aytib beraman. Sizlarda aka, ustida aka yozganlar, aka, men
Bular fuqaro bo'lsa, mana fuqaroman, sizni eshitib ko'ring mana gapimni. Qat'iy qo'limda hujjat turibdi, deyapman. Hujjat gapiradimi hozirgi zamonda? Qani ko'rsatdim. Takazatdim. Menga ma'lum topshirganma kerakli joylarga hujjat. Men sizdan 600 ming olgan bo'lsam, eshigimni ochib berdim. Nima ochmadingiz? Nimaga noqonuniy qurilishni ochib berdingiz? Nimaga ochmadingiz? Mana tirigi bor. Nimaga ochmadingiz? Siz kelib, tirigingiz, o'zingiz mana hisobni o'tib ko'rib turibmi? Voy, siz mana qonnimi boqdingizmi? 600 mingdan berib turing dedi. Uyat, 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 uyat. Erkak kishiga uyat. Kim chaqirgan? Nima chiqib kelgandi? Nima uchun sizni eshitmagan? Sababi bizning qo'limizda hujjat bo'lgan o'sha payt. Prokuraturaniki bor, obitsiyniki bor. Qurilish inspeksiyaniki bor. Hammasini fikri, javobi bir xil bo'lyapti. Ama sayt yaptı ki muhafazız maydanı kuruluyen de. Oldu o, o düşünerdi. O sizin mesela... Tabi eşit görmüyorsun. Yo, tabirki orada eşit kendisi. Sanki sizden eşit hücretizden ben de düşünerek hücret var. Eşit görmüyorsun. Ben de şöyle sanatçılar var. Fırsat orası. Bülak hücretiz bu. Fırsat orası. Muhafazın maydanı geçişti gene. Neme zarar ettiydi bülak. Şunu ayet vereyim abi. Neme zarar ettiydi. O şey muhafazın zonada ben saklam. Neme zarar ettiydi. Tokim olib tashlagansiz. Kimni tokingsiz? Mana meni tokim. Kissaga bo'ldingiz nima aloqasi bor unga? Aka. Yo'q, meni zarari deydi. Menga zararingiz deydi. Ha, zarari deydi. Tokim olib tashladi, Timurod aka. Kissaga bo'ldingiz nima aloqasi bor? Yo, baribir barda ko'klam zonlashtirish turadimi? Siz kelib o'shalarni payg'om qildingiz. Siz yaqinda paydo bo'ldingiz. Qana ya, meni ota joyim bu. Gaplashganlaru, kirib assalomu alaykum deb gaplashganlarni ayting. Assalomu alaykum qilib gaplashganlar, o'shani ayting. Endi ko'ryapmanmish. O'g'il bola bassan deb uchta harf qilib chaqiring meni degan. Ana, bilib bo'lganmiz uni sizlar, qanaqalinglar. Uyating erkak kishi bo'lib turib. Ota-onam hoji deganmisiz? Siz aytganmisiz? Ota-onam bor meni uyda duo qilib o'tirgan. Mani onam o'tib ketdi o'zi bilan mana. Yomon uyatsiz kishi ekansiz. Hayır sizga erkaklik. Hayır. Hayır. Shoshilib turing. Mayli. O'z yo'lingizdasiz. O'zingiz yo'lingizdasiz. Siz ma'lum. Xo'pmasa maydonida hammasini ko'rib chiqishimiz kerakmi? Hamiyati bo'ladi. Bu 13,5 metr ekan. Ko'rib chiqdingizmi? 5 metrda 3 metrda odamlar uyni ustiga o'tib ketgan bor. Nima bo'lmasam ko'raylik. Xo'pmasa maydonida uylarni oldiga. Yo'q, Shota aka. Shota aka. Yetadi, nechta pul berganini aytdi. Biz hal qildik. Gapiringlar syomkani qiling. Bo'ldi. Muammo shu bo'lsa aka. Bo'ldi. Gapiringlar. Hujjatingiz bo'lsa ko'rsating agar. Kesib olmay chiqarasiz-a? Biz ko'rmagan hujjat bo'lsa sizda. Ko'rsating. Syomka qilaylik. Faqat bu xotinlardan olib oldingiz-a? Yo'q, yo'q, endi. Hali olingan yo'q, endi olamiz. Bir bular hozir muttahamlik qilib olmaslik uchun bir tomon gapirish kerak, ikkinchi tomon gapirayotgan paytda, to'g'rimi? Bo'lmasa adabanda aytiladi, alohida olamiz. Bu kishining hech qanaqa dali yo'q, albatta. Yeb oladi. Siz alamzada bo'lib, to'kan olamizda alamzada bo'lib turgan o'tgansiz siz. Necha marta odam qo'ydingiz orada hojona do'kon berdi. Necha marta qo'ydingiz? Olaylik, bani shu 20 ming so'rab chiqqani. E, men aytdim, Ilhom hoji. Hojona, xudodan qo'rqing, xudodan qo'rqing, xudodan qo'rqing. Bo'ldi, ishda xayrligimiz bor, beradi menga. Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston xalqi. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich yashil makon qilinsin deb murojaat qilyaptilar xalqlariga. Biz xalqlari bo'lib turib, biz yashil makonni tagimidan qirib ketgan odamlarni iskanjasida qoldik. Yashil makon qani, bu bog'larni nima uchun aralab tashladilaring mevalarni desek, bizni ustimizga chiqib olyapti. Biz nima qilishdi bilmayapmiz. Shuning uchun hurmatli O'zbekiston xalqim, bizni qo'llab-quvvatlashingizni hammangizdan iltimos qilib so'raymiz. Bog'larimiz yo'qib ketganiga biz achchig'imiz kelyapti. Bog'larimiz yo'q bo'lgani uchun chiroyli mana Shavkat Miromonovich o'zlari qadam joylari teyib boqqa berib ketgan joyda tagiminan qirib olsa ham bizdan balat kelishyapti. Hurmatli xalqim, biz tomon bo'linglar. Iltimos sizlardan shu yashil makon qilinglar dedilarmi? Ham yashil makon qilaylik, ham go'zal hayot kechirishdi. Hammamiz xolemiz. Bizning
20 iyul 2022 yil YouTube tarmog'ida murojaatimizdan so'ng o'rganilayotgan murojaatlarimiz mas'ullar tomonidan o'rganila boshlandi. Lekin haligacha to'liq o'rganilib, qonuniy chora ko'rilgani yo'q. Noqonuniy qurilgan binolarga biz murojaat qilgan tashkilotlarning javob xatlarida quyidagi qonun buzilishlar aniqlandi. Jumladan O'zbekiston Respublikasi Qurilish vazirligi Farg'ona viloyati qurilish boshqarmasining javob xati. Bu yerda 3 varaq mana xulosa berilgan. Men sizlarga asosiy joylarini aytib o'taman. Qaror osti hujjatlari o'rganilganida qarorning asl nusxasi ostida tashabbuskor fuqaroga hujjatda uning aynan kim ekanligi va tuzilgan sanasi ko'rsatilmagan. Davlat xususiy sherikchilik shartlari asosida mahalla fuqarolar yig'ini kompleksi hamda sektor uchun ma'muriy idora binosi qurishga ruxsat berish to'g'risidagi kelishuv bitimi tikilgan bo'lib, ushbu bitim noma'lum shaxs tomonidan imzolanganligi, shahar hokimi Aziyoviddinov tomonidan imzolanmaganligi ma'lum bo'ldi. So'ng Vazirlar Mahkamasini 2018 yil 26 dekabr 1050 qarorini 14-15 bandlari qo'pol ravishda buzgan holda qaror qabul qilingan va muhofaza maydoniga qaramasdan o'zboshimchalik bilan noqonuniy binolar qurildi. O'zbekiston Respublikasi Yer kodeksi to'g'risidagi qonunning 23 moddasi, O'zbekiston Respublikasini davlat xususiy sherikchilik to'g'risidagi qonunning 31 moddalarini mensimagan holda noqonuniy qarorlar qabul qilinganligi ma'lum bo'ldi. Bu qurilishlar qonunga xilof ravishda qurilganligi bir necha mutasaddi tashkilotlar tomonidan tasdiqlandi va bu qonunda buzilish holatlari aniqlanib, Farg'ona hududiy elektr tarmoqlari korxonasi tomonidan shahar hokimini 584 sonli qarori haqiqiy emas deb topish haqida Farg'ona tumanlararo sudiga da'vo arizasi kiritildi. Mana qo'limizda Farg'ona hududiy elektr tarmoqlari korxonasini da'vo arizasi 3 betdan iborat. Bizda hujjatlar juda ham ko'p. Yaqinda sud bo'ladi, hurmatli sudya. O'zbekiston Respublikasida qonun ustuvorligi juda yuqori davlatdir. Inson huquqlari birinchi o'rinda turadi. Shulardan kelib chiqib adolatli qaror chiqarishingizga ishonamiz. Hurmatli aziz marg'ilonliklar. Mana biz YouTube orqali o'zimizning huquqlarimizni so'rab himoya qilish uchun murojaat qilgan edik. Buning orqasidan qancha tuhmatlarga qoldik. Eshigimiz tayiga kelib to'palanglar qilishdi. Mani ota joyim desam ustimdan kulishdi mani. Onam ikib ketgan tokilar desam, "Seni endi ko'ryapman" deyishdi. Sizlardan iltimos qilaman. Men ko'rib turgan bo'lsalaring, sudyadan ham, sudya adolatparvar deyishadi. Marg'ilonda odamim ham bo'lmaydi. Labiz berib chiqib ketgan eshigimga kelib, tokilaringizni qilib beraman, daraxtlar hamma yo'g'ingizni qilib beraman. Agar qilib bermasam, u erkak kishi basman degan odam hozir kelib men bilan to'palang qilib, "Seni endi ko'ryapman" man deyapti. Iltimos, adolat bilan hal qilishingizni so'rayman. Bizga quloq solishlaringizni so'rayman. Mani ota joyim desam ustimdan kulib ketdi. Mani uyim o'rtadaydi, sendir dedi. Hozirgi shahar tepasida yangasi dedi. Uyimiz buzilmasiga kelganmiz. Ota joyim hisoblanadi mani shart. Kim nima desa gapiraversin. Ashta yashaganim hamma ko'rgan mani. O'sha erkak ko'rsin shuni. O'sha Murodjonni sizni taniyman degan hozir menga "Men seni endi ko'ryapman" deb ketdi. Xudoga soldim shu kishini. Sudda iltimos qilaman adolatli hukm chiqarishini. Hokimdan ham, Marg'ilonda hokimidan ham adolatli bo'lishini so'rayman. O'zbekiston Respublikasi qonunlari faqat oddiy xalq uchun qo'llaniladi. Oddiy xalq amal qilish kerakmi? Amaldorlarga mumkinmi? Amaldorga qarashli odamlar qonunni buzsa bo'laveradimi? To'g'ri keladimi? Qani adolat?
biz qonun ustuvor yurtda yashayapmiz-ku. Nima uchun adolat bo'lmayapti? Nima uchun oddiy odam ham bilyapti noqonuniyligini, hamma ko'z yumib ketyapti. Oddiy misol kommentariyada qilingan tuhmatlar bo'yicha qonuniy chora ko'rildi. Nimaga batta butun boshliq vazirlar mahkamasini qarori buzilyapti-yu, hech kim e'tibor bermayapti, hech kim nima ko'z yumyapti, hech kim chora ko'rmayapti. Sababini aytinglar bizga, sababi nima buni? Oldin borganimizda bizni hech kim quloq solmayotganida yuqori organlarda. Hozir qo'limizda keraklidan ortiq hujjatlar bor, dalillar bor. Hozir endi qatga borsak, kelinglar deyapti. Lekin kelinglar, ha, noqonuniy qurilgan deyapti, lekin bat to'xtatilmayapti. Mana endi gaz olib kelishga harakat qilinyapti. Gazni berayotgan odam kimga berayotganini bilarmikan? Noqonuniy joyga gaz berish mumkinmikan? Qachon to'xtatiladi bu? Qonuniy chora ko'rishingizni so'rayman, baribir. Marg'ilon hokimidan so'rayman. Adolatli hukm chiqarishini so'rayman sudya janoblaridan ham. Oddiy haqiga ham quloq solishini so'rayman. O'zbekiston Respublikasi prokuraturasi, Farg'ona viloyat Marg'ilon shahri prokuraturasining ham xulosasi bor bizda. Bunda ham xuddi shu noqonuniy deyilgan. O'zbekiston Respublikasi Qurilish vazirligi huzuridagi Farg'ona viloyat qurilish sohasida hududiy nazorat inspeksiyasini mana markalar qo'llari bor. Bunda ham Vazirlar Mahkamasining qaroriga zid ravishda qurilish bo'lyapti. Zid ravishda qaror chiqarilgan deyilyapti. Mana prokuratura mana kadastr xizmati ham xuddi shu xulosani bergan. Elektr tarmoq Farg'ona hududiy elektr tarmoqlari korxonasi ham xuddi shu xulosani bergan. Bizda juda ko'p xulosalar bor, dokumentlar bor. Lekin xudo xolisa sudni kutyapmiz. Sudda endi xudo xolisa adolatli hukm chiqarishlariga ishonamiz. Qonun buzilishiga yo'l qo'ymasliklariga biz ishonamiz. Men Rahmonov Dilshod Muhammedovich, 1978-yilda tug'ilganman. Millatim o'zbek, shu Marg'ilonda yashayman. Bu joyga meni aloqadorligi bor joyim. Meni biznes hamkorim Usmonov Abdulvosit. Uni ayolining nomiga shahar hokimining 584 raqamli qarori chiqqan. Davlat sherikchiligi asosida qurilish qilishga nimaga davlatga sektor qurib berish va maishiy xizmat shoxobchalari qurish va ikkinchi qavatida yashash turar joy qurishligi uchun qaror chiqqan. Shu qarorga asosan men ham o'zim prorabligim uchun, qurilish sohasida yurganligim uchun, yaxshi tushunganligim uchun Abdulvositga sherik bo'ldim. Sherik bo'lib shu yerga keldik. Undan avvalroq hokimiyatdan bir vakil kelib, shu yerda tashabbuskor bo'lmi degan fikr bo'lgan. Sektor qurib berish masalasi bo'lganda odam chiqdi, chiqmadi. Abdulvosit biz quramiz deb oldi. Menga aka sherik bo'ling dedi. Ham finansiy tomondan qiynalsam sherik bo'lasiz dedi. Ham boshqa tomondan dedi. Birgalikda o'zimizga ham uy qilamiz, yetti ishchi o'rnilar yaratamiz va hokazo dedi. Keldim. Kelganimda sababi yanvar oyi edi-da. Daraxtlar bor edi. Daraxtlar bor edi. Endi 5 metr, 6 metrda bo'lib, kichikligi ketmon sopi deb undan ham kichik bo'lsa, kattarog'i sal mindi daraxtlar bor edi. Shetti xo'jalik odamlari bilan oldida shetda ikkita uyda yashovchi familiyadan bilmayman Imrat og'a degan odam chiqdilarda, o'g'lim nima qilmoqchisizlar dedilar. Qaror bor qo'limizda. Shuka davlat sherikchiligi asosida qurilish qilmoqchi bo'lsam, qarorlaringni ko'ray-chi, ha, ko'rdilar. Ko'rib, mayli nimadir dedik, yer davlatniki qonuniy ruxsatnomalar ham bo'lsa qilaveringlar, faqat mo daraxtlarimizni kesib bizga o'tin qilib beringlar, tayyor qilib dedilar. Keyin matapeda chaqirib o'tin qilib berdik. Shu o'tin qilayotgan joyim, kesayotgan joyimizda oxirgi uyda 437-uyimi ekan, 39-uyda yashovchi Karimova Malikapa hojona chiqib, meni ro'paramga qurilish qilmaysizlar dedi. Nima sababdan desa, men o'zim qurilish qilaman bakka, allasi do'kon qilaman dedilar. Xo'p bo'ladi dedi. Chizib berdilar. Bag'iga o'tmaysizlar dedi. Xo'p, o'tmaymiz dedi. Kotlovanni boshladik. Boshladik-da endi traktor kelib, yerlarni tizib qatlardan boshlashdan oldin arxitekturadan kelib, "Baka qurilish qila olmaysiz" dedi hojonaga. "Sababi sizni qaroringiz yo'q" dedi. "Bad agarda qurilish qilish kerak bo'lsa, auksionga chiqaradi" dedi.
Dedi, ben dedim ki, hocanın adım aksiyonuna çıksa dedim, siz yüteleşirsen mümkün, yütelmezsek isen mümkün, bir yan adam yok yetişirsen mümkün dedim. Bir de teklif ayeti dedim, ayetin teklif dedi. Şu kuruluşa gış, plita alıp, o siz kurası mı sen kuramadın, ben sizi halis kur veremem dedim. Bolur adam mı dedim, kandaydı o da. Mesela siz de materializi alabiliriz, ben sizi halis hizmet almayayım ben dedim. Eğer de şu cahaya sizge döken gel dedim, 5000 dolar, misal keltirdim, 5000 dolar kestim, uşanı verirsiniz. Xohlagan quruvchingizni olib kelib ko'rsatasiz, mana shu yerga shuncha pul ketdingiz, o'shani berasiz xolos. Men xizmat olmayman, meni bepul ishlayman siz uchun dedim. Meni qarorim ichida, meni loyiham ichida sizga ham bitib ketadi, notariusdan o'tkazib beraman dedim. Audio zapis qilib oldilar. Keyin oxirida agarda qilib ish bitgandan keyin qochib ketish dollar sherigim Abdulvosit 3ta harab dedi. Ha bo'ldi dedi. Bizga o'sha gap yetadi dedi. Zapis qilib olishdi. Keyin ular o'zini daraxtini kesdi. Bizsiz. Arxitektura to'xtatilguniga qadar. Keskandan keyin kesib o'g'lim dedi, "Men matapila ishlatib qo'yibman. Bularga kesib berdingiz-ku" dedi. "Xo'p, matapilangiz pulini berishim kerakmi?" "Sen bering. Biz o'zimiz aralatdik. Bu odamga 200 ming berishim kerak" dedi. Matapilasini rashot qildim. O'tinlarini kalta-kalta qilib uylarga terdirib berdim olib kirib. Keyin qurilishim aytlar, keyin meni devorimdan 80 santimetr qochasiz dedilar. Sababi tokimga tegmaysiz dedilar. "Xo'p, bo'ladi" dedim. 80 santimetr ichkariga kirdim. Qaror bo'yicha do'kan yana 2 metr chiqish kerak edi. Yo'limni to'smaysiz dedilar, u tomondan 2 metr qochdim. Qurilishni boshladik. Boshladik. Bu qurilish jarayonida oldin APZ, qoziq qoqish akti, asmotr katlavan, biologiya ishlari, loyiha, ekspertiza gasinga jo'natdik va qonuniy qilib turib, keyin katlavanga boshladik. Keyin bu hojona biz bilan hoji o'g'lim deb yaxshi atnashganda bo'ldi. Hiç qanaqa o'tamizda nizo bo'lmadi. İmat og'aning uyida povarlik bo'lindi. Nigoraxonning uyida ofisimiz bo'ldi, shtabimiz bo'ldi. Armaturalarimiz, ishchilarimiz ovqatlanadi. Oyiga 500 ming dollar, keyinchalik xo'jayinlar 600 ming qilib bering dedilar. 600 mingdan berib keldik. Suvim yaloqida, svetim yaloqida dedilar, to'lab keldi. Hiç qanaqa nizo bo'lmadi. Keyin orada 1 yil o'tgandan keyin, yanvar oylaridan boshlab yo dekabr yo yanvar oylaridan kimdir xo'jonaga sizga do'kan bermay ketib yuborishadi bular. Diyen yaptı gapirgan. Keyin menga chiqdilar chiqib. Telefon cho'ntaklarda telefon bilan chiqib, siz Shuhrat G'aniyev nomini sotib qo'yapsiz. O'g'lim, men Shuhrat G'aniyevni televizorda ko'rganman, xolos hojonadi. Men hech qachon uning nomini sotmaganman. To'g'ridan qo'rqib ish qiling dedim. Siz do'konni beraman deb ana Musokaga berib yuboribsiz. Aptekachiga dedim. Hojonadi. Kim nima desa gapiraveradi dedim. U gaplarga ishonmaysiz. Do'kon beraman deb va'da qilganman sizga desam, ha dedi. Siz o'shani kuting. Agarda oxirida hujjatim bitib, do'konni bermay boshqa odamga berib yuborsam, shunda chiqib aytingiz, "Sen yaxshi ish qilmading" degan gapni gapiring. O'shanda bu masalani ko'tarsak bo'ladi. Atrofga siz quloq solmang, bir-birimizni tushunamiz, ikkimiz ham namozxon odamlarmiz dedim. Yaxshi tushunishimiz kerak bir-birimizdan bo'ldi deb kirib ketdi. Keyin yana hech qancha o'tmay turib, portalga yozdilar. Men yozganim yo'q dedilar. Kimdir shikoyat qilib ketgan desam. Keyin orada chiqdilarda, "Siz menga 10 ming dollar taklif qilibsiz" dedilar. Qachon men sizga taklif qilibman desam, siz 10 ming dollar taklif qilibsiz dedi. Men sizga taklif qilganim yo'q, men atkaz qilibman dedi. Yo'q. Do'kon berasiz, bo'lmasam 20 ming dollar berasiz dedi. Shartim shu dedi. Bo'ldi, men sizga do'konni qurib beraman deganman hojona dedim. Siz uni bepul berasiz, biz tushunmayman dedim. Men sizga do'konni qurib beraman deganman desam, "Yo'q, sen bepul berasiz" degansan deb sansirashib o'tdilar. Keyin meni qachon men erkaklar bilan oshiyman? Qaysi erkaklar bilan yurganimni ko'rgansan dedi. Hojona, tuhmat qilmayman dedim. Tuhmat qilyapsiz dedi. Agar da dedim, siz tuhmat qilayotgan bo'lsa, shu gaplaringiz tuhmat bo'lsa dedim, hojiga borib kelgan, shuncha namoz o'qiganingiz xabada bo'lib ketsinmi dedim. Agar da men sizga nisbatan yolg'on gapirayotgan bo'lsam dedim, namoz o'qiganim, men ham dedim, umraga borib kelgan bo'lsam ham xabada bo'lib ketsin, roziman dedim. Lekin tuhmat qilmay gapiring hojona dedim. Men sizga do'kon beraman deganman dedim. Lekin bepul tutib qo'yalmayman hojona, to'g'ri tushuning dedim. Bo'lmasa men Lolaxonni uchrayman dedilar. Kim Lolaxoningiz? Oltiariqda fermer dedilar. Hojona, o'zingiz bilasiz dedim. Men sizga dedim, hali ham va'damda turibman dedim. Keyin uni orada aqabaqa yozdilar, keyin Lolaxonning oldiga bordilar. Borganlardan keyin Tanzila Norboyevani oldiga olib kiribdimi, nima bu bilmayman men nag'ini. Keyin o'zlarining gaplaridan faktdan keyin amin bo'ldimki, qaytadan turib signal kelgan. Keyin viloyat prokuraturasi, shahar prokuraturasiga o'tdi. Shahar prokuraturasi qurishimizni to'xtatib qo'ydi. Ancha xulosa tergovga qatnadik. Tergovga qatnaganimizdan keyin prokuratura nima xulosa berdi, men bilmayman, xabarim yo'qdi. Ekzemplyarni olmaganman. Yatdan chiqqandan keyin ekologiyani jo'natdilar, arxitekturadan keladi, endi attaba tashkilotlardan keldi. Kelib, orada odam qo'ydilar.
Mete bir kahraman diye yigit var çıkıp aydı ki 20 bin verirken sizler, bu masanın döken resmi ilaçta verirken sizler dedi. Doğru, bu iş bu meyde dedim. Döken veremiz, hatta arkadan bir de eşi içi açıp koyduk. Bir de eşi içi açtık. Şu hoca onun için. Eşi içi. Maşı eşi içiden kırıp çıkarız, zınap ayakı veremiz dedik. Boptu dediler. Kekin, utamızda ben o yanvar ayda soğukçuluğu küçüktük o. Şu 20 bin diye dökenin arkasından. Küşat utamak atmaya koydum, körüşmeye koydum. Sebebi hali tuhmatlı yerlerden gelip kokup aldım. Her kıl yerde yapıp var meselelerdi. Yani hoca ona ortadaki adam koydu. Mesela kahraman diyen dükkanımız geldi. Gelip şuna kıyken ya 20 bin verir kutularken sen bulmasan de dükkan verirken sen bulmasan yaz yaz soğuktamasakken üstüleri inandırlar. Bobta dedik. Mahalli yaz yaz kılıyorsunlar. Dedik yani ne dediğimiz biz bar bir yerle miyimiz ki? Bobta dedim. Yani de şu yaz yaz teşir teşir körüp körüp geçişler. Bir asım yalışlardı. Vaha kaza vaha kaza bulup. Şu arada siz kep gettiniz. Siz kep gettiniz. Higienizden keyin ben sizi tanımayman ki o. Hakimiyetten, arkitektürden mi şu bloggerler borarken dedi. Ben hüccette o gün üye karar kirip gittim. Çıktım yeter tırganize damastır oldu. Sizden damastır için hüccetlerimi çoğurtardım da 12 maşinalar koyduğunuz için o parköpke kovalışkenden o diagnostikaya kirada kaldı. Ben öyle dedim ki diagnostikaya kirişken bulsa kirayı dedim de karagan hemen bir uçtamaya karar keyin çip yettilerini hemen toktatmadım. Toktatmadım da hiç kim kemerdi ki otursam 440 neksi 3'lük gördünüz mü deyişti. 192 kara buferli maşinelerini gördünüz mü deyişti. O arkitektörün gidi, o bloggerler gidi. Biz görüşmedik ki dedim. Yok. Keyin ertesi günü sizler efirge Otabek Umarov'a arka kıyan Dilşah adıp çıkardılar. Ondan keyin yana bir Salloha bilan Vazirlar Mahkemesi mensimayotgan hokim va tanasa kim dedi chiqardilar Sallohasini. Hozir esimda ham qolmadi. Ya shu bo'yicha men sizlarga murojaat qildim. Bir ayol oldi, oladi. Shu notori efir ketib qoldi dedim. Sharimiz yaxshi bo'lmadi dedim. Udandali odammiz dedim. Arqa qilgan desa biz ma'rulonda noto'g'ri tushuniladi. Boshqa joyda siz uchun misol uchun arqa qilgan desa nomini sotgan deb tushunish mumkin. Biz turgan joyimizda arqa qilgan desa noto'g'ri nom tushuniladi. Men o'sha joyda nafsoniyatimga tegdiki, biz bilan suhbatlashilgani yo'q, bir tomon yomon yoritildi deb gaplashib ko'rish kerak bloger. Ha, bir jinoyatchi bo'lsa ham bir qator eshitib ko'raylik-chi, nimadir ekan. Agarda efir qilaman desangiz, savol bersangiz, men savolingizga javob bermay qochib ketsam agarda, aysiz ularni mana qochib ketyapti debdi. Sanloxani sizga ham aytib o'tib ketdik. O'zimizni o'zimiz tuhmat qilib yozishga haqqimiz yo'qda. Odamlarni siz mana gapiryapsiz, to'g'rimi? Sizni og'zingizdan jit javob turib, nargilarni og'zidan javob turib, savloqa qo'yiladi. Buni biz ichki ishlarga murojaat qilyapmiz-ku. Buni baribir sud bo'ladi. Sudda bu narsani dokazat qilib beramiz, sizdan o'zingizni gapirasiz, nima qilamiz. Xo'p, mayli. Keyin endi qancha odam so'ksa so'kkandir, gapirsa gapirgandir. Mayli, xo'p. Negativ fikr bildirganlarga bu hojona sudga ham berdi. Mana negativ fikr bildirishdi menga nisbatan. Ularda ham sudga ketyapti. Kimlarni bildirganmiz, tanib qolganlari bo'lsa. Endi shu orada bu hojona hojona. Bitta 2-3 ta yosh katta akalar bor, veteranlar. Bir paytlar 90-yilda shahar biziki degan veteranlar bor. To'qiy hoji, Ilhom hoji, Maxs aka degan odamlar bor. Shular bilan to'planyaptilarda bizni muhokama bo'lyapti. Nima muhokama bo'lyapti? Bo'lyaptiki, 20 ming dollar ikkita do'kon taklif qilishyapti, unamayapman. Ha, ikkita do'konda olavermaysizmi? Yo'q, yalintirib, keyin gaplashamiz uni. Hozir bor, ichcha. Deb, batta shantajlar qilyapti, boshqa qilyapti. Men sizga zapislarni taqdim qilaman. Endi mani hujjatimni o'ziga kelsak, hujjating bormi siz? Men hujjatlarimni siz so'rasangiz, taqdim qilaman. Taqdim qilaman hujjatlarimni. Qanaqa hujjat zarur bo'lsa, Telegramda tashab beraman. Men o'zimdan o'zim kelib qurilish qilganim yo'q bu yerga. Bakka men 4,5 milliard pul sarf qilib shetdan 200 kvadratini sektor uchun qurib berdim. Hatta jami bo'lib 200 taga yaqin ishchi o'rni yaratiladi. 200 taga yaqin. Siz nimaga hujjat so'rasangiz, hammasini taqdim qilaman. Hujjatimiz yo'q emas, bor. Mahalla raisiga deganingizda mahalla raisi yaqinda bo'ldi. Bo'lib mahalla raisi bas edi. Unda ayol kishi edi. Mahallaning rozilik xatini olayotganimizda Shitti Martog'a mahalladan lozimisizlar shekilli biz qurilish qilyapmiz. Biz uylarning oldini to'sib qo'yyapmiz. Dillaring og'rib qolmaydimi? Shuni bitta dalolatnoma qilib qo'yaylik dedim. Yozib keling dalolatnomani dedi. Dalolatnomani yozib kelib o'qittirdim. Ma'qul deyishdi-da, Martog'a o'zi qo'l qo'ydi. Ikkita xo'jalikda yashaydi.
hamma xo'jalik qo'l qo'yadi. Keyin mahallaning idorasiga rohat mufayiga bordik. Borganimizda mahallani o'sha yerdagi vremenniy bo'lsa ham, vaqtinchalik bo'lsa ham raisi, sizlar rozimisizlar shu narsaga? Ha, rozimiz dedi. Mahallaning raisi tasdiqlab qo'l qo'yib berdi dalolatnomaga. Dalolatnoma turibdi mana qo'limda. Turibdi. Ha, endi 200 kvadrat ichida 100 mahallaga tegishlimi, 100 sektorga tegishlimi? 100 kvadrati bo'sh turibdi. Bo'sh turibdi. Hokimiyat xolasi sektorga beradi, xolasi mahallaga beradi. Bu biz vazifamiz topshirib qo'yish. Biz aytilgan masalan kelishuv bitimimiz bor. Kelishuv bitimiga asosan biz ishni bajardikda biz hokimiyatni ixtiyoriga topshiramiz. Kadastr bo'lganda davlatga o'tib ketadi bu. Xolasi sektor quradi davlat. Xolasi mahalla idorasini ko'chiradi. Bu hozir ham 100 kvadrati turibdi. Hokimiyat o'zi hal qiladi. Biz hal qilmaymiz, top vazifamiz kelishuv bo'yicha topshirish. Birinchidan hokimiyat hokimning qarori chiqqandan keyin etapma deb aytadi. Tadbirkorning ishi ko'rsatga borib ruxsat olib kelish bas. Sababi qaror chiqqunga qadar 13 ta komissiya a'zolari bo'ladi. Mumkin yo mumkin emas, mumkin emas deb o'zini fikrini xulosasini beradi. Bizga qaror nusxasi beriladi. Komissiya dalolatnomasi berilmaydi. Biz qarorni olganimizdan keyin qaror bo'yicha APZga murojaat qilamiz. Yagona dacha orqali APZga murojaat qildik, bizni kelib o'rganib APZni tayyorlab berdi. Ikkinchi bosqichimiz bizni loyihaga murojaat qilamiz. Loyiha gashlitidan qoziq qoqish akti, yer geologiya ishlari, tafasiyonka va asmotr katlava. Shu to'rtta ishni gashliti bajarib beradi. Bu ishlar bajarilib o'tdi. Shunga asosan loyiha tayyorlanadi. Loyiha tayyorlangandan keyin ekspertizadan o'tdi. Ekspertizadan o'tgandan keyin bizga uchun kelib gashliti qoziqni qoqib berdi. Metdan bu yergacha sizning joyingizdir. Gemplanni olib kelib ko'rsatdi. Gemplan bo'yicha biz qoldik. Men Gorsetga borib, mana u Visokogodniga 13 metr turibdi ekan, deb meni ishim emasda u. Keyin men qurilishni boshladim. Boshlagandan keyin qurilishdan oldin Gasinga xabarnomani jo'natdim. Gasin jo'natgandan keyin menga 4 million 800 ming so'm nima chiqardi. To'lov bor ekan. 0.02% to'lov bor ekan. Shuni men 2 million so'mini to'ladim. Sababi qolganini qurilish bitish jarayonini to'lasiz bo'laveradi 50% to'laganingizdan keyin. Soliqdan keldi tezda. Yer sizlarga tegishli ekan dedi. Aytdim, bir pasda 15 kunda havodor bo'lsinlar aytsam, aka dedi 2 million soliq chiqar ekan dedi. 2 million yer soligini to'ladim. Keyin shunda ishlar biz ishimiz jarayoni boshlandi. Endi odamlarning fikriga kelsak, men sizga rasmlarni sudga taqdim qilish uchun ana nima elektrosvet sudga berdik-ku. Sudda o'zimizni himoya qilishimiz uchun 3-3 taga yaqin xonadon, 2 etajli bino, bog'cha, maktab, odamlar turar joyi 3 metr, 4 metr, 5 metr visokovodniy tayida turganligini isbotlab beraman. Biz 13 metrda turibmiz. Mana game planim bo'yicha ko'rsangizda, 13 bunda game plandan biz chiqib ketganimiz yo'q. 4.5 million pul sarflab bitkizdik. Bitkizganimizdan keyin endi batta noqonuniy qurilgan ekan degan tema ko'tarilyapti. Ha, noqonuniy tema nimaga katlavanda bo'lmadi? Nimaga fundament bo'lmadi? Birinchi darajada nima bo'lmadi? Mana ko'rib turibsiz, xonani pashti 95% ga bitganda ko'tarilyapti. Nima uchun? Faqat shu xojonani do'kan berilmaganligi vajin orqasidan bu temani ko'taryapti xolos. Hozir chaqirib turib, hozir biz bilan temada gaplashmayapsiz-da. Bitta o'rtakash topilgan. Agarda bu temani hozir kirib bitta do'kan berar ekan desa, o'tgan safar bir ko'zaynakli ayol chiqdi. Menga to'plandi mahalla fuqarolari deb. Bir ko'zaynakli so'ziga chiqdi, boshqa bo'ldi-mi yetta orqa tomonda. U ayollar batlibasida. Batlibasida. Batta o'sha hojona ikkita qizini chaqirgan, Nigoraxon opasini chaqirgan, aytdan pasudan mo'shida olib chiqishgan, bitta xotinni mardikor yigitlar uylar ishlayotgan mardikor yigitlar chiqqan va o'sha yerda bir ukamizning opasi bor ekan, o'sha yerda vadaganani suv pulini yig'ishtirar ekan, o'sha opa chiqqan, so'zga chiqishgan xolos. Batli odamlar bas edi ularda. Xo'p, o'sha ko'zaynakli opani topdim. Siz yaxshi bo'lsangiz kerak dedim. Muddo nima dedim? Bilib bering dedim. Nima uchun bunaqa bo'lib qoldik? Xuddi ona bola deb gaplashuvdik-ku. 2022 yilgacha dedim. Do'konlaringni ber, va'da qilgan, va'da qilganmiz beramiz. Kim do'konni va'da qilishibdi berar ekan dedi. Berganingizda hozir tey turib turing, hozir issiqda turibdi, buzladi xon bo'lib turibdi.
Eğer de büzülme ketse, keyin oturup bu temanı gəpləşəmiz. Büzülük edə ham bolsa, mən onunla açılardı, uzun dökən qılamam əkədilər. Bu, apanın yakını cevabı şu oldu. Mən, həmişə mən şeyddəmən, ertələbdən çıxanın ofisim, işçilər işləsə, nəzarat qılamam, qoşa qılamam, heç xeyərə qaç getkənim yok, bilər topalmaya bizdir. Heç qanaqə bilərdə həyatı ki, mən təqdid qılməgən mən. Birer mədə birer adamın namını satmaqən mən. Mən siz bilən gəpləşəkən bolsak, şunaqa gramatik bir gəpləşik hərəkət qılamam ki, diplomatikni haligi odam tushunsin, eshitsin deb. Men bitta xatoim tan olaman. Xatoim, albatta. E'tiroz masalasi ham bas. Ularni men nabro saqlab qoldim. Ursa meni urib yuborsin tugagada-da. Bu oramiz 13 metr. Bu agarda uni 20 metr degan xulosa bergan bo'lsa ham, u ma'lumonda teng yarmini buzib yuborishga to'g'ri keladi. Ularga ham buzsa biz tayyor buzilishga faqat 4,5 milliard kompensatsiyasini to'langan holatda buziladi. Men roziman unga ham. Agar shu jarayonda kelsa-da bitta qilgan xatoim oldida uy qimmatroq bo'lardi. Oldini to'sib, uyning narxi tushib qoldi. Shundan xijolat bo'lib men har birlarga dedim, agarda zarur bo'lsa dedim, do'kon beraman deb. Ko'rgan bo'lsangiz, shlaga bo'lib urilgan joyni ko'rdingizmi? Eshikni ochib qo'ydim. Kim do'kon osadi? 3ta eshikni ochdim mana shu yerdan. Xojonaning oldidan bitta ochdim. Ay bizdan dillaring og'rimasin, oldi tomondan to'sib qo'ydi uyimizni. Uylarning narxi masalan 60 ming, 50 ming dollar bo'lsa misol uchun. Biz kelib oldilarini to'sib qo'yib, narxi 5-10 ming tushib ketgan bo'lishi mumkin dedim. Shuni evaziga ko'chalarini asfalt qildirib beraman dedim. Kanalizatsiyalaring bizni texnikamiz kirib, kanalizatsiyalaring yorilib ketgan bo'lsa dedim, kanalizatsiyalaringni to'g'rilatib beraman dedim. Nimaiki bizdan nima qilish lozim bo'lsa yordam qilamiz dedim. Masalan, transformator remont qilish kerak bo'lsa dedim, ikkilamiz bizga yuklayverasizlar dedim. Shu va'da mahallani oldida ham aytaman dedim. Mahalla to'plandi, hamma rozi bo'ldi bu narsaga. Hojonaga u gazni ham keragi yo'q. Asfalt berishni ham keragi yo'q. O'zida puli bor, qilaveradi-da. Bizga kerak yo'q chasamiz. U biz aytayotgan va'dalarda hojonaga do'kon masala xolos bo'ldi. Do'kon beriladi. Mashina ketib chiqib turib, sizlar chaqirib turib, bolam noto'g'ri qildilar, yani, tadbirkor ishchi o'rni yarataman desa, nimaga osilib oldi bu bolaga deb bu tomonga o'yna beradi. Men unga javob beraman. Men sizga bu opani hozir sizlar bizni bitta planni buzib qo'yildi hozir. Bugun erta bu hojona odam chaqirgan. Razborga. Qayerda razbor bo'lishi, kimlar to'planishi, nima haqida bo'lishini men bilaman. Chaqirilgan atta muhokama bo'ladi. Bu bolani chaqiriladi, ikkovimizni chaqirilib ko'cha tomondan. Sizlar 3ta harfman zapisi bor hojonada. 3ta harfman deganmisan, dedi do'kon beraman dedi. Ha dedi. Biz ha deymiz. Sabab zapisda turibsa bu gap. Do'konni berasan dedi. Bizni tortishimiz shu bilan bo'ladiki, do'konda siz sementni, g'ishini olib berasiz, biz xolis qurib beramiz degan bo'ladi. Yo'q, u sen bepul berasan degan bo'ladi. Mana shu narsani razborda hal qilishadi. Men de do'kon beraman, bo'ldi bu ishlar bosib-bosib bo'ladi. Blokerlardan uzr so'ratib chiqartiraman degan va'dani beradi bu opa. Biz bunga aldab ketmasligimiz uchun hozir 20 ming dollar qarzimiz bor, naqd pul oldingiz deb tilxat yozib beramiz. Yozganimizdan keyin opa saqlab turadi. Bad hujjatni bitib, notariusdan o'tkazmasdan aldab ketsak, mabodo bu opa 20 ming dollarga mana guvohim bor, 4 kishi guvohlik ko'tadigan bo'lgan, guvohim bor deb sudga murojaat qiladi. Tartib shunday bo'lgan edi. 3 kun sabr qilib turganimizda kelardi. Endi hozir opa fikrdan qaytadi, bu ish bo'lmaydi, hozir qilmaydi. Lekin men sizga qo'limda bor materialni taqdim qilaman. Lekin men gasimni xabardor qilganman-ku. Gasim to'g'ri gapirgan bo'lsa, misolda haqiqatda zid ravishda qurilgan bo'lsa, albatta 4,5 milliard kompensatsiyasi masalasi ko'rib chiqilishi kerak. Bu masala yotibdi. Buning uchun do'konim, chekim, mashinam, oshxonalarim sotilib qurilgan. Kompensatsiya masalasi bor albatta. Kompensatsiya masalasi qursa, mayli, marhamat. Davlat qaysi qarorga kelsa, qaysi fikrga kelsa e'tirozi yo'q. Lekin shu bilan birgalikda bizdan 1 metr bo'lsa ham, misolda zarag'da joylashgan bo'lsa ham, mayli qolsin. 1 metr bizdan yaqin joylashgan bo'lsa ham, u ham qolsin. Men sizga o'sha kim bizga sudga bergan bo'lsa, men uni Visakovoltiyada tayyida turgan kadastr hujjati bor. Hozirgida faoliyat ko'rsatib, kreditlar olsa olib yoki zalogga qo'yib faoliyat ko'rsatayotgan 2 etajli, 4 etajli oshxona, magazinlarda, turar joylarda, odamlar yashayotgan joylarda taqdim qilaman. Taqdim qilaman. 4 metrda turganlari bor. Men 13 metrda 300 da turibman.
o'sha vaqtda hamma hujjatlaringizni qilib turgan paytingizda, masalan, Vazirlar Mahkamasining o'sha 10 yillik qaroriga shu narsa zidligini muhofaza maydonligini bilganmisiz? Yo'q, men qayta bilaman. Men doimiy pechpa bergandan keyin turgansiz. Yo'q, biz vazifamiz, sizga aytdim, bu etap-metap. Bir joyga do'kon qilaman desiz, qilaman desiz. Misol uchun, sizga hokimiyat qaror chiqarib berdi, APZ qilib berdi, loyihalaringiz bor. Kerakli qurilish qilishlik uchun jamiyatga kerakli tashkilotlar sizga qo'l qo'ydi, ha? Siz qurilishni boshladingiz. Birdan kelyapsiz-da, ha bu oltin konini balansida turadi, nimasida turardi, yetaydi oltin bo'lishi mumkin edi. Siz oltin kondan ruxsat olmayapsiz-da, taydan oltin bor edi, bizda bor edi xullas aytsa, siz borib oltin kondan ruxsat olib kelishingiz kerakmi-da oldi? Sizning vazifangiz nima edi? Bizning vazifamiz qaror olganimizdan keyin APZ tayinlash, loyiha tayinlash, tayyorlatish, loyihadan keyin kotlovan, fundament, gasindi nazorat ostida qurish, qurilish qilish va oxirida foydalanishga qaror chiqarganda nazoratni gasini ko'rib olish. Shu jarayondan iborat. Men bizga oldinga borib, aniqini aytinglar, menga biz qurilish qilyapti, necha 13 ta komissiya qo'l qo'yib chiqqanki bizga chun. Nima kerak bo'lmasa agarda komissiya a'zolarini. Menga uni nima kerak va qizig'i bor. Men endi o'xtalayman, nima kartoshka, aktivatorga borishim kerakmi? Borib yoki pajarniyga borib, biz yerda qurilish qilyapmiz. Pajarniy nima deydi biz haqimizda? Bitta xulosangizni beringsan, u bermaydi, qo'rqadi. Umuman qilmaydi. Qaysi qurilish u nima bo'layapti deydi. Buni o'zlari komissiya a'zolari hal qilgandan keyin qaror chiqadi. Qaror chiqqandan keyin biz dastlabki ishimiz qarorni orqasini surishtirish emas. Bizning ishimiz qarordan keyin nima ish qilinish kerak bo'lsa, shu ishlarni bajarish. Agarda qarorimiz bo'yicha APZ tayinlash kerak, loyiha tayinlash kerak, gashlitidan xulosa olish kerak desa, shu ishlarni qilmagan bo'lsak, noqonuniy bo'lib qoladi. Men shu ishlar bajarmagan bo'lsam, gasinga xabarnoma jo'natmagan bo'lsam, bu ham noqonuniy bo'ladi. Sababi gasin ishtirok etmagan, bilmagan bo'lib qoladi. Men hamma yerda xabardor qilyapman. Yer solig'i deb kelsa, yer solig'ini 2 million so'm to'layapman. Nimaga narushiyon emasin deb. Hatto ekologiyaga jarima to'laganman. 1.5 million jarima to'laganman. Kimdir turpoqni sotib qo'yibdi degan, sotmagan turpog'imizni. Bo'ldi dedim. Bitta mashina turpoqdan pul yopibman deb, bir joyga tashlayotganda-da. Bo'ldi dedim. Qancha? 1 million 800 ming jarimasi bor deyishganda, 70% to'lasiz, 70% o'ladi deyishdi. Bo'ldi, to'ladi. Metdan nima o'tib qolgan ekan? Sim o'tib qolgan ekan. Simni oldirish kerak deyishdi. Metdan cho'ntagimdan stalbani qo'yib o'zim rasvot qilib 3.5 million so'mga simni ham oldirib berdimki, xalaq bermasin deb. Fuqarolarning hammasining roziligi olingan, mahalla minnatdor. Hojona ham 2022-ning boshigacha minnatdor bo'lgan, juda ham yaxshi bo'lgan biz. 2022-dan keyin atnashinamiz buzilib qoldi. Men buzganim yo'q hozir ham. Hojonada buzildiki, bular bermay ketar ekan. Men bularning planini bildim dedi. Batta daraxtlar biz yanvar oyida kelganimiz uchun daraxtlar haligi bir qurgan holatda turadi-ku. Barksiz. Ha. Eng kichkinasi sinchalag'imdi, eng yog'oni bunday bo'lgan. Mana 10 santimetrli bo'lgan. Daraxtni kim ekdi dedi, so'radi. Sam Imart og'a, men ekkanman daraxtlar deb aytdi dedi. Hojona 3 yil bo'ldi kelganiga daraxt ekmagan. Bu Kamol aka nachani mensadan sotib olgan xolos, daraxtlarni ekmagan. To'qiy hoji degan aka bor, so'radim. Daraxtlar dedim, siznikimisan ha, daraxtlarimni aralab beringlar, matapila olib beringlar. Biz aralamadik. Daraxtlarni matapila araladi, o'tin qilib toshtirib beradi, rasxotini berdi xolos. Bitta daraxt aralamaysan desa biz aralaganimiz ham yo'q. Daraxt o'zlari ekkan, o'zlari araladi. Keyingi masala, ekologiya masalasi kelsa, bu manzarali daraxtni ekologiya nazorat qiladi, uni kesalmaysiz. Biz manzarali daraxt kesganimiz ham yo'q. Hatto hojona o'zin daraxtini o'zi kesib olib ketgan. Biz odam berib, toshtirib berdik, bunday qilib maydalab berdik xolos. Mevali daraxtni o'zi ekdimi fuqaro? O'zi kesib yuboraveradi. Agarda manzarali daraxt bo'lsa, archa, chinor, kashtan bo'lsa, bunda o'zi ekkan taqdirda ham unda ekologiyani nimasiga tushadi, ekologiya ruxsat olish kerak. Biz birorta manzarali daraxt kesganimiz ham yo'q va mevali daraxt ham kesganimiz yo'q biz. Buni men daraxtni ekkan odamlarni ham chaqirib so'rat berishim ham mumkin. Men o'zim daraxt ekkanman, men o'zim aytganman, kestirib bering deganman. Rost quriladigan bo'lsa, va tabiiy holatga keladi degan. Ha, birinchidan qo'lingizdagi ogohlantirish xati. To'g'rimi? Ogohlantirish xati Toshdemirova Zuhraga berilmagan. Chunki ayol kishi baka chiqib turmaydi, uni qo'liga berib ketmagan. Men qurilish qilib, birinchi etajda bitirayotgan paytimda bir damasda men viloyat elektrosetda ishlayman dedi. Xo'p, yaxshi desam. Aka dedi, 15 metr muhofaza zonasi bor dedi menga. Yaxshi dedim. Shunga dedi, xabaringiz bormi dedi. Yo, xabarim yo'qsa,
bizim vazifamız dedi, bir qator dedi, quruluş bo'lsa dedi, şunu berib ketamiz dedi. Şuna bo'lyapti dedi. Sizga o'xshab dedi, 100 tala qurilgan joylar bor dedi. Yo, hozir nima qilaylik? Biz to'xtatyapmiz ishimizni dedi. Qurilishni to'xtatmoqchimiz, sen, aka men to'xtatdingiz, mening vakolatim bas dedi. To'xtatolmayman sizning ishingizni, to'xtatam demayman. Prosta ertaga dedi, Visokovodniyda tayda, shipir tepasidan shipir qo'qiyati bitta odamingiz qo'lini uzatsa, yetib qolsa-da dedi. Aytdimki, shu 13 metrga yetadi o'ylayapsizmi? Sen, endi dedi, shunaqa deb nima qilyapmiz dedi. Misol keltiryapman dedi. Shunaqa bo'lsa, o'zlaringiz zimmalaringizda bo'ladi, biz oyonlantirish berib qo'yamiz dedi. Berdi-da, men qo'l qo'yib berdim. Agar o'sha nusxati bo'lsa, mening imzoyim o'sha yerda. Toshkent merivani bas. Ben prorabligi için, ben kuru koyuyordum. Yani uşağınakini yazılgende. Yok, yani onu yazılgende. Sizge verirken hücret. Ha, hududi... imzayımı görüyünde, ben kuru koyuyordum. Yok, ben falsifik... Ben hatını okuyordum yok. Falsifikasyonu değişim için, halde hatını okup çıksam, ne medigen olsa, kim eğitemem. Hatta, bir kator, hamacayı oyalandırışı veririz, vazifemizdi de. İrtege bunu tamamen selvi derseler gelip çıksa, kurgan tadbirkar uzun zimmesi de böyle dedi. Bobdi dedim, bu gapga kuru koyuyorum ben, demez tamam. Xo'p, turibdi, imzosida men turibman-da. Toshdemir Zuhra, bitta vakil qo'l qo'ysa bo'ldi. Hozir bitta ishimga qo'l qo'ydirib ketmoqchi bo'lgan ekan, o'zi kelib qolganman. Qo'l qo'yib bersa, nima qo'l qo'yyapsizlar desam, ammo RDC'dan tashlab ketyapti dedi. Ya'ni o'zlaringizdan qo'l qo'yib bermaydi, men tanishib chiqdi dedim. Olib turib, qo'l qo'ymasligim ham mumkinmi desam, aka buni sizga hech qanday zarari yo'qki, prosta biz o'zimizdan xora chiqib berishimiz kerak dedi. Ha, bo'pti, qo'l qo'yib berdim. Bu gapni men sudga ham isbotlab beraman. Kelgan bolalarni ham chaqirtiraman, Damasda kelgan. Mana shu tomonda yashaydi, Qo'shtepada yashaydi o'sha odam. Ben de game plan bu işe deyipmem. Game plan bu işe kurdum. Game planımı sizge telegram kutlaşa veremem. Game planında tuşunu veredim. Siz hazır bunu kademine ölçelmeyiz de beraber. Hiç kim göz görüp, bette ki oğlu, bir ölçe yani yok. Ölçemez ne etken mi şu gel? Ben bilmiyorum ben, şu ne kadar. Ben de game planımı 13'ü 3 durdu. Ben sizge şunu takdım kalemem. O işte devoldan kaçırıp durup, devoldan kaçırıp durup. Neçin metre kaç kendime görersiniz? Yolda boyunda neçin metre cil kendime görersiniz? Stalbalar diyeyim, game planında hemesini tafasını masi turibdi. O'sha bo'yicha ko'rsangiz 13 12 8 bilan 11 63 shunaqa chiqqan. Qo'shimcha egallangan maydon ham bor, 2 sotingmi-kan? Qarordan tashqari. Yo, yo, yo. Aksincha qarordan tashqari biz yarim sotik kishira qurdik. Sabab qaroringiz bo'yicha obshi 890 kvadrat. 890 kvadratdan biz qurganimiz 850 miga 800 shunaqa xolos. Yarim sotik oz qurdik. Sababi o'sha xojona hurmatini qildik. Yo'liga chiqib ketib qolyapti o'zi, yo'l bekib qolmasin. Yo'l yo'q aslida. Game planda yo'l yo'q, o'zlari ochib olganlar. Yo'l yo'q edi, xo'p dedim, nima qilishim kerak desam, bolam yo'l qolsin, yo'ldan qochir. Xo'p, qochirdim. Arqa tomondan ham 80 santimetr qoch. Mani daraxtlarim bor, qochdim. Aytgan talablarni bajarishni evaziga, men yarim soatni yo'qotdim hatto. Mayli, u nimasi yo'q buni. Haqiqatdan Otabek Umarov haqida gap ketganmi? O'rtalaringlar. Bu yüzgü yüz tohmat. Yüzgü yüz tohmat. Otabek Umarov'da ben videoda görüyorum, uzun yiyem görmekendiniz. Yüzgü yüz tohmat. Tohmat. Kandeyi kılıp Otabek Umarov namazı yerge hakimiyet karar çıkarırken bulsa. Yerge hakimiyet karar çıkarırken bulsa. Karar boyunca kuruyorken bulsa. Otabek Umarov'da bedenin alakası var. Bu hatında şahsi adavatı varlığı için yapırıyor. Bu bala Abdülvasıf kuruluşu kemesidir. Sababi Toshkentda ishlarni ketardi. Qurilishni 0 dan 100 gacha men ishtirok etganman hammasida. Bular ro'para ham kelmagan. Boshida do'kon sizga bitta do'kon qurib bermagan, 3 ta xarab degan mavzuni gapirib ketganlar. O'shani kasriga hozir ham javob beryapman. Boshqa bu temaga aralashmagan, ishtirok etmagan. Hojona qachon suhbatlashgan bo'lsa menga chiqqan. Aksincha men qochib yurardim. Men aynan yo'q edim, nima kim bo'lsam chaqirdi, shotib tushsin bu yerga dedi. Tushsam, nimaga qizimga sochi kelsa sen bu qiz mashina minadi deyapsan agar dedi hojona tuhmat qilmay menga unaqa men qizingiz bilan mani ishim yo'q hojona dedim. Senga xudo bor hali qizimga sochi sen qaytaryapsan agar dedi. Men nima ishim bor hojona qizi bilan da? O'tamiz yaxshi edi endi buzilib qoldi da nima qilaylik da? Peshanada bor ekan endi zid deyshgan bo'lsa, zid deyshgan bo'lsa. Gasa men xabarnoma jo'natganimda menga 4 million 800 000 to'lov chiqarib nazorat qilib turishgan-ku. Hokimiyat boshqa kompensatsiya masalasini hal qilish kerak albatta. 4.5 million kichkina pul ketayotgani yo'q. Men davlatga 400 million so'mga sektor qurib berdim. Qurib berdim. Men vazifamni bajardim. Aytdim shu fuqarolar bilan bittadan do'kon bermaganim xolos. Bu noqonuniy obyekt emas. Qarorim noqonuniy emas. Hammasi toza chiqqan qaroramda.
Bu egzersizda aytganlarim bilmadim sizlarga 8 metr xulosa bergan, bilmadim qaysi qayerdan oldi, nima manbaga suyanib oldi, men bilmayman. Game planimizda 13-3 turibdi. 13-3, xo'p, strahovka uchun 20 metr yo 15 metr deb olgandim. Misolda metallarda ham aholi ichiga qurilib qoladi-yu boshqa bo'libdi, misolda olgandim. Lekin bu u visokovol degan nisbatan xavf tug'dirmaydi hech qanaqa. Tug'dirmaydi. Bolalarimiz o'ynardi batta deyapti. Alay nima dedi? Bolalar o'ynasa, aksincha xavfli, agarda xavfli bo'lsa. Biz o'sha xavf xatardi orqadagi mahallani qutqardik. O'zimiz qalqon qilib. Netta men yashayman, o'rtog'im yashaydi, netta o'g'limga beraman, pastiklarni tadbirkorlarga beramiz. Ikkinchi etaj xavfli bo'lsa, biz o'zimiz yashaymiz shu yerda. Til xatan o'zi berishi mumkin. Shu ekspresiyaga o'ldi taydan bir yurak yorilib ketsa yoki bir hayotim uchun nima bo'lsa, men o'zi 1000 marta roziman deb deyishim mumkin. Nima uchun roziman? Misol aytibman-da. 400 million pul 4 milliard pul sarflagan odam o'zi yaxshi biladi misolda. Chunki xavf xatar bo'lganda agarda mana shu yerda men sizga rasmlar taqdim qilib tashlab beraman Telegramingizga. Qancha qancha imoratlar 30 yil 40 yildan masiga Visakovodniy tayda yashashyapti, hatto bog'cha qurilgan, hatto 4 etajli dom bor. Yonida turibdim deya. Agar sal oyog'idan tas tushib tursa, qo'limda uzatsa shu yerda. Bu yerda hali birortasi Visakovodniy bizni totib oldi, aynidan sug'urib oldi degani yo'q hech kim. Prosta biznikini kimdir maslahat berdi, Visakovodniyga yaqin ekan, muhofaza zonaga yaqin kelib qolibdi. Shuni ushlab olsang, do'kan bo'ganini gapirma, do'kanni yutkizib qo'yasan. Sen şantaj qilgan bo'lib qolasan. Visakovodniyga uchrab turaverging. Uchrab tursang, elektrosets ham u bilan kurashadi degan fikr bo'ldi. Shu ish bo'lib sudga chiqyapti shu ish. Mayli, elektrosets bilan ham sudga chiqsa, o'zimizni himoya qilamiz.